Barchaga assalomu alaykum. Hurmatli vatandoshlar, sizlar bilan Andijon mashina bozori ko'rishib turibman. Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. E'tiborlarga Damaslardan chiroyli bir video qilganman o'rtoqlar. Ko'rib turibsizlar, bugun uncha xaridor yo'q. Shuning hisobiga narxlar ham anchagina o'zgargan ekanlar. Mashinalar ham oz. 2500 dollarga bitta aka deyapti, mashinani minib ketursin deyapti. Shunday bank qilib beraman deyapti, bankga to'lab yuraveradi deyapti. 2500 ga Damas minaman degan ekanlar, bemalol aloqaga chiqurasizlar. Naqsanagan akalarga xudo xolosa har doim naqd puli boradiganlar arzon olgan o'rtoqlar. Faqatgina muomalani zo'r qilsanglar, kelib akalar bilan yaxshi gaplashsanglar, shtir pulni ko'rsatganga menman degan mashina purush aka ham, naqd puli boragani buni berib yuboraylik, ancha munchasi hozir naqd pul yo'q, tem bo'l, karantin bo'l, koronavirus bo'l, ertaga elementlar yopilib ketsa kimga sotaman deb tars berib yuboryapti akalar. Ko'zim oldida 2009-yilgi mashinani barakasini qilish olmadi. O'zi bir ikkita odam zo'rg'a ko'ryapti, lekin barakas bo'la olmadi. Shuni hisobiga o'rtoqlar real olaman deganlar akalar. Nihoyatda ehtiyot bo'lib, faqatgina notariusga pul sanashga kelishib o'rtoqlar, naqd pulinglar bo'lsa doim arzonroq olgansizlar. Xolasiya variantiga ham kelishamiz, xolasiyalar ajdani ham qilib beraman deyapti. Bitta aka deyapti, naqd pul sana bersin deyapti, bitta osh qilib beraman deyapti. Bunaqasi bo'lmagan o'rtoqlar. Shuning uchun sizlarga aytaman doim, shoshilmanglar akalar, shoshilmasdan videoni oxirigacha ko'ringlar akalar. Ko'rganda ham sinchkovlik bilan ko'rib akalar, o'tkizmasdan ko'ringlar. Xudo xolasa sizlar o'ylagan narxga siz o'ylagandan ham arzonrog'ini olib beraman xudo xolasa akalar. Bitta like bosinglar, niyatni zo'r qilinglar, kommentariyaga shaxsiy fikr qoldirib kanalga obuna bo'linglar. Doim xizmatdaman akalar, mana sizlarga Andijonni sog'inganlar. Xudo xolasa o'zgarish katta. O'zlar ehtiyot qilinglar, shu kunlar sinovli kunlarda yuribmiz hammamiz. Ota-onalarda, oilalar bag'riga doimo sog'-salomat qaytish nasib qilsin. Xizmatdaman, juma ayyom bilan barcha-barchangizni tabriklayman. Sog' bo'ling. Like. Bismillahir Rahmanir Rahim. O'rtoqlar ko'ringlarchi, 2013-yilda Maloshni Svetdan Damas 2 ko'rsatyapman. Ko'rib bir qator baho beraverasizlar. 12 ball, 14 ta ball o'rta holatda kalpaklari bilan xudo xolasa ko'raverasizlar. Kraskasi qanaqa? Pasajer tomonda bor. Aha. Eshik bor. Qani bitta ko'rsatib qo'yasiz tomonini. Xo'p, qayerdiki damaki mashina? Blok boshi. Buloshi rayonidan ko'rayotganlar bo'lsa, bitta-bitta likni bosib, buloshi nomerini deb qo'ylar akalar. Inonim qilingan, polik tashlangan. Xo'p, ko'ringlarchi, chiqib tushish joylarini asosan bu tomon ko'rinish holatlari, sideniya, magnitofon, 461 ming chexol, orqa tomon patoloq ismining ko'rinishi. 5000. Aka, texnik holatidan gapiring. Motor rasxod, xadovoy korobka. Yangi qildik, endi 2700 mag qilganlar. Mustaqil xudo olasi. Olgandan keyin shunday minib yuraveramiz. Benzinga yuradimi? Benzinga yuradi. Qishda qiynalmaysizlar, benzinga ham yuradi o'rtoqlar, ko'raverasizlar. Hamma yoqqa xudo olasa javob deyapti. Ukam bir orqa tomon pollarini ham ko'rsatgan aka xonlarga. Ana ko'raverasizlar. Olganimga qancha bo'ldi deysiz? 80 bo'ldi. Nima sotib olyapsiz? Pul kerakmi? Rossiya ketmayapsizmi ish qilib? Mana bu tomon chatlari, bu holatlarning ko'rinishi, bu tomon ko'rinishlari. Obunachilarimiz ko'p aytadi-da, uka Rossiya ketayotganlardan olsang, arzonroq beradi. Shoshilib, chart sotib yuboradi deydi. Rossiyada. Yashang. Minya. Davlat nomini 221. 3-chi kuni 500 bo'ladi. Topishib oldi. Olachi. Qolganini kelishamiz-da, manaqa desiz. Ish yutadi. Magirda. Qiz bosgan. Men ham endi beraman, olib dedim, bilmayman. Naqdga nechi bo'laman? Naqqa 5000 oz deb tushiramiz. Chiroyli qilib berasiz, ishtirsanlar yangi. Ishtirsanga tushib beraman. 40 ta beli sinmagani bor desa-chi. 4700 deb bermadi. Yo'q, 4700 naqd dollar beraman dedi. Zo'r qildi. 4700 bermadingizmi? 7 yil bo'ldi. 2013-yil. Bozorda vaksina o'qolmadi. Variantiga necha ming puli bo'lsa chiqib o'radi, 2000 ga chiqadimi? 2000 ga chiqadi. Necha joyga qolgan? Yangi yilgacha. Yangi yilgacha. O'rtoqlar 2000 dollarga mana sizlarga Damas topib qo'ydim. Yangi yilgacha chiqarib beraman, variantini chiroyli qilib beraman deya. O'tkazib olish generalni farqi yo'q, nomer ham ko'ryapsizlar, podarka emas, 747. Xo'p. Telefon nomeringizni aytib qo'ying unda. 786. Aha. 76 11. Barter qanaqa? Bo'ladi barter. Barter ham bo'ladi. Mashinaga qarab plus minus gaplashaveramiz. Bozoringiz bersin.
Eşitler ortalama nakde 4700 kıldı benim adamda yaptı. Variant 2000 dolar yenge ilgeçe de yaptı. Hani görü orasılar maçlarının halatını. Damas birden, damas birden deyip Sardar Aka degan akamiz kommentariyada yozyapti. Ko'ringchi akaxon sizga maxsus. 99 dedingizmi? 99 dedingizmi? 98-yil Rashid Langdagi kraskasi qanaqa aka? Bo'lni bo'lgan. Old orqa butmi? Kaltagi yo'q mashina. Bo'ldi, gap yo'q. Mana balon holatlarining ko'rinishi, ichki holat, parokrillalar, xudo xolasi mashinaning holati. Yaxshigina o'rtoqlar. Damas bir aytib o'tyapman. Inonim qilingan, poligini tashlab olamiz. Tushib chiqish joylari. Xudo xolasa yaxshigina mashinani remont qilib akalar, minishga yaxshigina tayyor qilib olib chiqib chexollar. Xo'p, richaklar, bu tomon ko'rinishi, torpedaning ustki qismi, orqa tomon sidiniya, patolog, ikki tomon stoyka holatlari. Xo'p, kolonkachalari yaxshi. Aka, texnik holat qanaqa? Mosta dovushi bor, korobka motori yaxshi. Motor rasxod qadovli korobkalar hamma joyda, mosta ham bor. Xo'p, tushunarli. Qani kelinchi bir orqa tomonlarini bir ko'rsatib qo'yich. Qani? Stoyka holatlarini. Ko'ringlar chakida. O'zbekiston vaqti bilan 21:00 dan keyin aloqaga chiqish yo'q o'rtoqlar mana. WhatsApp, Telegramlardan chiqaveraman yengil-yengil aka. Mana bo'ydan chiqaveradi. Bo'ldi. Benzinga yuradimi mashina? Baki bor, lekin bilmaymiz. Mana kelar polnosi holatlar. Yashang, yashang. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Dehqonlar bir mazaxsini ayting kelishtirib aka. 1.5 ming puli borga bank qilib berilaveradi. Naqdga 3000 kamini qilib beraman deyapti aka. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Mana balon holatlarining ko'rinishi. Minarman 20 ta bersin shunga. Dadam uyga kirgizmay qo'yadi. Yo'q. Eshitlar o'rtoqlar, u pulga bersan, dadam uyga kirgizmay qo'yadi. Aka, nech pul qildi bozor, to'g'risini ayting. Bizlar aytamiz. Ha? Bu bozorda ayting. Chunki hozir aytib qo'ymasizlarga telefon qilib, aka, manchaga berasiz, manchaga berasiz men deydi. Shuning uchun men doim dangalarni yetkazishni yaxshi ko'raman o'rtoqlar. 24000. 24500 ga telefon qilsin. 2500 demi? 2500 usta bitadigan. Hajdaniya qilib beraverasiz bir oy. Bu narsasini sotkinchi yetmay qo'ygan joyi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 623 3996. Bo'laveradi aka, aytavering. 80. Aha. 48 41. Aloqaga chiqinglar, xudo xolasi chiroyli qilib beraman deya. Yashang. Operator deng? Sizda mana ko'ringchi. Akalar, ko'raverasizlar, Damas 1 navbatdagisiz. Nechchi yil aka? 98. Kraskasi qanaqa? Shu bir tomon orqa kirilovda bor. Bir tomon orqa kirilovda bor. Xo'p. Borda chaqasi. Xo'p, yaxshi. Lekin mashinangiz yaxshigina pardoz salab agani? Ichki holat linolium qilingan, poyg tashlangan. Eshiklar akalar, chiqib tushish joylari asosan stoykalarini ko'rsatgan deganlarga ko'raverasizlar. Chexollar, bu tomon torpedaning ustki qismi. Orqa tomon sidini ko'rinishi, patolog, ikki tomon stoyka holatlari polnosti afshipkalar qilingan. Xo'p, balon holatlarining ko'rinishi, ko'ringlarchi, kalpaylari bilan yaxshi. Dokument qanaqa aka? Dokument xohlagan dokument bo'laveradi. Xohlagan dokument bo'laveradi. Gap. Benzin yuradimi aka? Yo'q. Yurmaydi, gazlar o'rnatilgan. Xo'p, yaxshi. O'tkazib olish generalni behijolat aka-da. Voy, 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 voy. Qani bir qator ko'raveraylik-chi. Bu tomon ko'rinish holatlari, choklari, bu tomon holatlarini ko'rib ko'rasizlar akalar. Yaxshi. Bu holatini ko'ringlar-chi. Hop. Aka, nech pul deyapsiz mashinani? 2000 ga bermayapmiz. Ye. Yaxshi narx qilibdi-yu aka. 2000 ga berilmayapti akalar, sidinlar mana ichki holatlari, patologlar. Ustida bitami? Yo'q. Variant qilib bering shuni kelishtirib. O'zimiz anjanga hech bo'lmasa. 2 choyga. 2 choyga nech pul puli borga? Yi? $1000 pulim bor desachi. Bermasa kerak, bunga kredit. Kredit beramiz. Bo'laveradi, kredit olib berilaveradi. Naqdga os qoldimi ish qilib aka? Nomeringizni aytib qo'ying. 93. Aha. 820. Aha. 1133. 1133. $1000 pulim bor, qolganini 20 kundan keyin o'g'lim Rossiyadan jo'natadi deganga bo'laveradi. Eshitinglar o'rtoqlar,
$1000 pullar bo'lsa ham minib ketaverasizlar, qolganini bu narsani sotib, Rossiyadan pul kelguncha kutib turaveramiz, deyapti. Bozoringiz bersin akam. $1500 Akalar devam etamiz. Kayfiyat tushurmanglar. Xudo xolasa baraka ham bo'ladi. 2013'ten ko'rsatyapman. Rangi oppoq Damas 2. Ko'rib turasizlar mashinaning holatini. Xo'p, kimdir buni o'rdagam deb qo'yadi. Yana kimdir aytadi, cho'chqa ham deb qo'yadi o'rtoqlar. Endi kimga qanaqa ko'ringlar. Kraskasi qanaqa ekan? Bor, 30-40% bor. Oldi orqa butmi? Ham yo'qga javob, ha? Bo'ldi, gap yo'q. Ichiga o'tmagan kraskalar. Probeg qancha edi? 159 000 borib qoldi. Nonim qilingan. Mana chiqib tushish joylarining ko'rinishi, poligonni o'zingiz tasavvur qilasiz. Sizinglar bu tomon ko'rinishlari yaxshigina holatda. Hop, magnitofon radnoy, torpedalaringiz qismi, orqa tomon sizinglar ko'rinishi, patolog qismlar, ikki tomon stoyka holatlari. Egasidan ikkinchi qo'l. Siz tirikchilikmi? Tirikchilik. Egasidan oldingiz siz. Bo'ldi. Bir qo'l ekanda, pashti. Bir qo'l ekan. Siz baribir uni 1500 sir sotib olasiz. Bir qo'l ekan o'rtoqlar, mana. Texnik holatidan gapiring aka. Ana yo'q. Motor rasxot yo'q. Andavoy korobka. Ovozlar vobshe chiqmaydi soqu. Bo'ldi. Mana mosta ham davosh yo'q. Stoyka holatlarining ko'rinishi, holati yaxshigina holatdagilar ko'rib borasiz. Orqa tomon sidiniya patrok sinlari yaxshi. Benzinga yuram aka. Yurmaydi mana. Ichki holat, balonlar, o'tomon kirillarining ko'rinishi. Gaz balonlar yaxshi. O'tkizib olish generalning farqi yo'q. Nimasi bor? Ha, krediti bormi? Bo'ldi, generalning qo'yolamiz ekan, krediti bor ekan. Qani? Nima? Nasosni ishi bor shekilligi? Tushab turing-chi. Bu tomon ko'rinishlarining holati. Choklarini ham yaxshilab ko'rsatdiganingi, bu tomon choklar ekanlar, ko'raverasizlar holatini. Xudo xolasa yaxshigina holatda mashina. Bir qo'l aka aytib o'tgandek, pol qismlari, mana. Bu tomon ko'rinishlari, bu tomon holatlari. Xo'p, mana sizlarga holati. Mana akalar, orqa tomon ko'rinishlari. Aha, yaxshi. Aka keling-chi, endi bir narxini gaplashaylik-chi. Nech pul deyapsiz buni? Hozir o'taman aka. Aka, nech pul deyapsiz? 5000dan o'tib beramiz. Variantga berinsin, chiroyli qilib. Deysam, krediti bor dedingiz? Qancha bor kredit? 17 million krediti. 17 million krediti bor. Kreditini o'zingiz bo'lsa necha pulga beramiz? Kelishamiz. A krediti bilan 5000 deyapsiz. Krediti bilan o'rtoqlar 5000 naqdga xudo xolasi kelishtirib beraman deyapti. Kreditini o'zimiz olaman degan taqdirda ham u yoqqa ham kelishib olinaveradi. Naqsanida kreditini o'zingiz to'lab berasiz aka. O'z javob berasiz. Dehqon bir mazza qilsin endi. Javob beramiz. To'rga bering shuni. To'rgacha. Bo'lmaydimi? O'zimizgacha balaqroq. Bozor necha pul qildi aka? Turamga 5 metr. Endi biror marta aytganingizga foydalanmasangiz ham 1-2 so'm oz bo'lsa ham foydalanib dehqon bir mazza qilsin deyman. Kelishtirib berasiz-a, chiroyli qilib. Nomeringizni aytib qo'ying. 97. Aha. 581. 51 97 lik tayyor avto krediti bor. Xolasizlar o'zingizlar o'zib olasizlar, xolasizlar akalarimiz o'z beradi. Naqdini gaplashaveramiz, deyapti. Aka, bozoringiz bersin, xizmatdamiz. Aka, nechchi buni yili? 2006-yil ko'ringlarchi, Damas 1 motor holatlari tortishlari, podyomikka chiqqanda ancha-muncha Damas 2 larga
gazini beraveradigani Damas 1 motorlari baquvvat bo'ladi deb kommentariyada bir kun ikkitaga urushib ketsa bo'laman akalar. Ko'ringlar holatini. Bu tomon ko'rinishlar, ichki holat, parokrilar, balonlar xudo xolasi yangidek, kalpaklari bilan. Aka kraskasi qanaqa? Top toza. Petni rixtovka bordir. Bora petni. Rixtovkasichi. Bor. Linonim qilingan, polik tashlangan, mana chiqib tushish joylarining ko'rinishi, stoyka holatlari, shopirtdan asosan. Yashik holatlarining ko'rinishi, mana kelar, bonus ichoklari. Sideniya chixollar, probegi 390 ming ko'rsatyapti. Magnitofon, torpedaning ustki qismi kelar. Ana polis linonim poliklar, ukam bir taglarini ham ko'rsatib qo'yganlarga. Orqa sideniya chixollar polis. Patologlar, ikki tomon stoykalari, orqa bagaj, nima deydi, eshiklarigacha afishkalar qilingan. Xudo xolasi mashina yaxshigina holatda. Ya qulfi bu yog'i. Ha, ochiq ekan. Ha. Ko'rilarchi. Aka, o'tkazib olish generalni. Hamma yo'q qilib beraveramiz. Texnik holat qanaqa? Motor rasvod qilib o'ykarobga, muz soqu. Muzni ham xudo xolasa ovozi yo'q deyapti, ovoz chiqmaydi. Ana orqa tomondan ko'rinishi Damas 1 ishqibozlariga. Mana ko'ringlarchi aka, bu tomon ko'rinishlari holat aka, bu tomon holatlarining ko'rinish pollari. Ko'rib ko'rasizlar. Yorug'i yo'q. Mana holatlari, butun ko'rinishlari, stoykalari aka. Benzin yuradimi aka? Yuradi. Yuradi. Gazlar o'rnatilgan. Benzinga ham yuradi akalar. Biror joyda o'chib qolsanglar, tirs olib o'tib olib yurib kelaverasizlar. Mana holat. Aytingchi bir chiroyli qilib 4500 kamini qilib beramiz. Variantiga qanaqa aka? Varianti yo'q. Barterchi. Barter ham yo'q. Bankdan pul olsa bo'laveradi. Nech pul bilan chiqadi bankda? 15 million, 20 million chiqadi. 15 million, 20 million beraveradi. Naqdga arzonroq berasizmi? Beraman. Bozor nech pul qildi? 3800 qildi. Bermadingizmi? Yaxshi narx qildi-ku. Boz qoldimi axir? Nomeringizni aytib qo'ying. 97. Aha. 996 0037. Bo'ldi, bozoringiz bersin akam. Bo'ldi, gapga. 2006 tozasi deyapti, shuni hisobiga ukam deyapti. Yaxshi narx qilishdi deyapti, lekin ustiga sal yursa beraveraman deyapti, ko'raverasizlar. WhatsApp, Telegram hamma yo'q bu. Telegram bor. Telegram bor, aloqadan chiqaverasizlar. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. 53 ming yurgan, 18.9. Yangilarga ham xudo xolasi kelyapmiz. Rangi oppoq, kraskasi top toza, 13 balon yangidek kalpaklari bilan bor deyapti. Ko'rib qo'yinglarchi akalar, mashinaning holatini. Xudo xolasa mana chixollar, linonimlar, poliga ham bormi yo yo'qmi? Mana chiqib tushish joylari, eshiklar qora ko'rinishda ekanlar, bu tomon stoykalarining holati asosan o'ng tomonda divizioner ko'p bo'ladi passajirlar bilan deganlarga mana sizlarga polnisi holatlari bu tomon ko'rinishlari. Xo'p, stumlar afishka bo'lgan ekanlar, xudo xolasa patologlarini ham chiroyli qilib qo'ygan. Shopir tomonini ham bir alohida ko'rsatib qo'yayim ukam deganlarga mana sizlarga holat ekanlar. Mana balonlari 13, xudo xolasa ko'raverasizlar soqollari bilan. Mana 52618 km. Magnitofon, torpeda. Xo'p, orqa tomon stoyka afishka. Qayerdakidagi mashina? Tepa. O'z nomingizda? Qo'shni nomi. Qo'shni nomi. Bo'ldi. Bu tomon ko'rinish aka o'zi. Zapaskalar tushmagan. Yaxshi. Bir qo'l xudo xolasa aka. Birinchi qo'l. O'rtoqlar shu straf, shu spravka. Bu tomon mana gaz balonlari xudo xolasa yangida. Tushmagan. Pol qismlari ham ko'raverasizlar, yorilini yetmagan. Endi mashina xudo xolasa yangi deb bo'lgandan keyin shuda aka. Ko'rlarchi bir qator, bu tomon ko'rinishlari. Aka, dokumentlar o'tkazib olish generalni qanaqa bo'ladi? Bo'laveradi, ikkosi ham kelishaveramiz. Pulini chiroyli qilib berasizmi minarman dehqonga? Ha. Nech pul beramiz? 7300 kami bor deb turibmiz. 7300 kamini qilib beramiz. Variantga bering shuni. Yo, variantga bera olmayman. 4000, 4000 naqd pulim bor deganlar ko'pda, yangi damas olaydi. 4000 naqd puli bor yo'q. Bankga berishimiz mumkin. Bankga beraveramiz. Bo'ldi. Naqdga bozor nech pul qildi shuni o'zini ayting aka. Bugun 66,5 qilyapti. 6650 qildi. Berilmadi. Yaxshi narx qilishibdi-ku. Oz qoldimi axir? Ha, oz qoldi. Ko'p masa shap-shap bilan yetib ketadi. Bo'ldi aka, nomeringizni aytib qo'ying. 93lik. Aha. 351. Aha. 0240. $1000 yetmay qolgan joyiga mol qo'yini sotib yoki bollar bor rasmiyada chiqaradi oyligidan deganlarga bo'laveradi 15-20 kunga.
15 gün 20 gün gör dolar farzandlar Rossiyada bo'lsa oylik 1000 dollar yetmay qolganiga joyiga chidab turaveramiz ya. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling, xizmatdamiz. Necha pul deyapsiz? Balki arzon beraverarsiz. Yili nechchi? 2017-chi yil rangi oppoq ko'ringlarchi Damas 2. 6200 dehqonlarga kelishtirib beramiz. Bo'ldi, kraskasi qanaqa? 10% kraskasi bor. Ichiga o'tmagan. Ne strashni? Bo'ldi, balon holatlari, kalpaklari, ichki holat, parok kirilari, xudolasi yaxshigina keladi. Leonim qilingan polik tashlangan chiqib shu joylarining ko'rinishi, sidinglar bu tomonga o'rinish, eshik holatlarining ko'rinishlari. Xo'p, 170 ming yurgan magnetofon pioner torpedaning ustki qismi, orqa tomon sidenya, patologlar, ikki tomon stoykalari kojinli. Xo'p, qayerda kiydi mashina? Asaka. Texnik holatidan gapiring. Motorlar ochilmagan. Motorga kulish demagan. Yurish turishi a'lo. 2021 ga o'xshab yuradi. Adovoylar qanaqa? Zo'r. Benzinga yuradi. Benzinga ham yuradi, gazlar o'rnatilgan. Xudo xolosa yurishi 2021 deyapti. Bo'laveradi, gap yo'q, pulini chiroyli qilib beraman deyapti. Ko'ringlarchi, akalar, o'tkazib olish generali farqi yo'qmi? Bo'laveradi. Qayerda kiydi mashina? Asaka. Asaka. Asakalar bo'lsa o'rtoqlar kommentariyada yozib qo'yinglar. Asaka number 1 deb. Mana pol qismining ko'rinishi, bu tomon ko'rinish holatlari, sidenya ikki tomon stoyka shubhalar. Kelishtirib berasizmi naqdga? Kelishtirib beraman. 6200 kam bor dedingizmi? Bo'ldi. 50 ikkita shtirsan edi, bering. 56 ga 1 metr pishdi degan. Oho. 5600 qilib 4 dollar berilmadi deyapti. Jindek qo'ysa berib yuboraman deyapti. Baloni ham 200 dollarlik balon. 10 lik yangi balonlar. Ko'rsatdim 10 lik balon ekan. Variantchi varianti, beringlar variant kim? Bankga beraveramiz. Necha pul bo'lsa bank chiqadi qolgan? 30 million bo'lsa, 30 ming, 3 ming dollar bo'lsa qolgani bank chiqaveradi. 3 ming dollarga 2500 dollar, o'rtoqlar 2500 qolganini bankdan qilib beraveraman deyapti. Naqdga 5600 qilishdi bermadim deyapti. Xudo xolosa oz qoldi, sharchav bilan bitib ketadi deyapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 93. Aha. 429. Aha. 2300. 2300. Bozoringiz bersin amak. Sog' bo'ling. Tashdilar o'rtoqlar. Telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Davom etyapmiz akalar. Ko'ringlarchi, 2015 rangi oppoq Damas 2. Holati xudo xolasi yaxshigina, vidlari ham o'zgarishi istarasi bor ekan. Aka, kraskasi qanaqa? Toza. Top toza. Petnoy rixtovka? Hech balo yo'q. Ana bo'lmasa o'rtoqlar, bir tomchi petnoy rixtovkasi ham yo'q, hamma yo'qga javob beradi. Probeg qancha edi? 250. Qayerda kiydi mashina aka? Asaka. Asaka, chexollar akalar, barlar bor, bemalol yuraverasizlar, magnetofon, torpedaning ichki qismi 258 937 km. Linonim qilingan poligini tashlab olamiz. Mana shopur tomonda stoyka holatlarining ko'rinishlari, bu tomon ko'rinish holatlari akalar. Aka, texnik holat qanaqa? Most, korobka, hadovoy, ovoz chiqishlar, motor rasotlar. Olgandan keyin shunday minib yursak bo'ldi. Bo'ldi hozir aka. Mana asosan o'ng tomonda akalar kira qilayotganda passajirlar tushib chiqadi aka. Mashina urinib ketmaganmi ko'rsating degan akalarga mana stoykalar. Bu tomon ko'rinishlari aka, bu tomon holatlari, mana ichki holatlar ko'rinishi. Dokument o'tkazib olish generalni pasportiga pechatdan urib beraveramiz. Ana bo'lmasa o'rtoqlar, xohlaganiga kelishaveramiz deyapti. Xo'p. Dehqonga arzon qilib berasiz. Ana bu tomon, bu tomon polxotlar. Bu tomon ko'rinishlari, bu tomon ko'rinish choklar akalar ko'raverasizlar. Xo'p. Gazlar o'rnatilgan benzin yuradi aka. Ana yo'g'iga yuradi. Aka nechta gap yo. Yo'q aka. Chiqsangiz ham hech narsa qilmaydi aka. Necha pul deyapsiz? Shtiriga 6200 ga bering. 6ni pastashtiriga bitkizib bering. Beli sinmagani bor. Hozir to'g'risini ayting. Beryapti. Beryaptimi? 6ni past berib chekiligi? Ha, desa pastda. Hozir bo'ldi. Bo'lmasa 6200 shtiri deb yozib qo'yaymi? Telefon qilishadi aka. Bu yoq endi telefon qilgan odamning o'ziga bog'liq. Balki chiroyli qilib olar. Variant qanaqa? Kimga? Madam akamga salom deb. Madam aka qayerda ishlayapti? Ha, Asakada ishlaydi. Asakadami? Ha, bo'ldi. Asakali madam akaga 93. Salom, 93-ni. 415. Aha. 55-87. Variantini berasizmi? Naqdga shtirga sotamiz. Naqdga. Bo'ldi. Shtirsan edi, ajdaniya qilib berasizmi? Ajdaniya qilib beraman. Ajdaniyachi 1000 dollar yetmay qolsa.
İkide oğlum Rusya'da işleyip digenler ya. Aşkı verelim ben halas, böyle nasıl verelim? Böyle, şunu alayak ya. Bazarı izbersen, hızı vattığımızı iştirerek ya. Fakat iştir diye, iştir, işti bitir bu ya. Anamla gel, iştir gelsen yerine. Yaşayın.